Hurmatli obunachilar, sotiladigan rossiyskiy sigiri 10 obuna varianti 24 million kami bor. 20 ta sutga 18 hozirgi kunda beryapti. Qo'shildi. Ma'lumot yetib bo'g'az. 10 kun oralig'ida tutqaz. Har bittasiga 10 ta qopdan selos va'da qilindi. Telefon raqamlarimiz 95888 0555 raqamiga 99890-8902-05 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Olib kiruvning dada to'planoq bo'ladi. Gazni bosinglar. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyati joylashgan Elmurod akani fermasidan obzor qilamiz. Maşallah.